Assalomu alaykum. Bugun jahannam qayerdadir degan mavzuning davomini o'qiymiz. Boshlashdan oldin kichkina xulosa qilaylik. Oldingi videoning xulosasini aytaylik. Xullas, oldingi videoda muallif aytdiki, buyuk jahannam yerning 1 yillik harakatining ostida dedi. Ya'ni mahshargohning ostida bo'ladi dedi. Jahannam o'zi ikkiga bo'linadi dedi. Katta jahannam va kichkina jahannam. Katta jahannam ana shu mahshargohning ostida bo'lsa, kichkina jahannam yerning markazida dedi. Kelajakda o'sha markazdagi kichkina jahannam buyuk jahannamga aylanadi. Ham ayni paytda o'sha buyuk jahannam ichidan bir manzilni tashkil qiladi dedi. Bir manzili bo'ladi dedi. Shundan keyin bu dunyo bilan bo'lgan munosabatini aytdi. Ya'ni yozning shiddat haroratiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadisda min fayhi jahannam, yani jahannamdan kelgan bir nafas yoki jahannamning nafasi deb aytgan dedi. Va oxirgi gapini Ismi Hakimning nuri bilan qarashimiz mumkin dedi degan va sho'liki deb davom ettirmoqchi edi. Bismillah. Arzın medarı senevisi altında bulunan Cehennemi Kübra, yerin merkezindeki Cehennemi Suğra'yı güya tevkil ederek bazı vezaifini gördürmüş. Yerning 1 yillik aylanish doirasining ostida bo'lgan katta jahannam. Oldingi videoda bu haqida o'qiganmiz. Ya'ni katta jahannam mahshargohning ostidagi buyuk jahannam yerning markazidagi kichkina jahannamga go'yoki uni vakil qilib, ya'ni kichkina jahannamni vakil qilib, o'zining vakili qilib tayinlab, yerda qilib ba'zi vazifalarni qildirgan deyapti. Go'yoki agar hikmat nazar bilan qarasak, ma'no jihati bilan qarasak, buyuk jahannam go'yoki kichkina jahannamni o'ziga vakil qilib ba'zi vazifalarni qildirganga o'xshaydi. Qadir-i Zülcelal'in mülki pek çok geniştir. Jalal egasi bo'lgan Qadir Allohning, yani Allohning sifati Qadir-i Zülcelal, ya'ni har narsaga qodir ham jalol sohibi bo'lgan Allohning mulki nihoyatda kengdir deyapti. Pek çok geniştir, kengdir. Yani bütün kainat Allah'ın mülküdür. Hikmeti ilahiye nereyi göstermiş ise Cehennemi Kübra oraya yerleşir. İlahi hikmet, Allah'ın hikmeti qayerni ko'rsatsa, buyuk jahannamga qaysi joyni ko'rsatsa, o'sha buyuk jahannam o'sha joyga borib joylashadi. Evet, bir Kadir-i Zülcelal ve emri kün feyekune malik bir Hakim-i Zülkemal gözümüzün önünde kemal-i hikmet ve intizam ile kameri arza bağlamış. Azameti kudret ve intizam ile arzı güneşe rabt etmiş ve güneşi seyyaratı ile beraber arzın sürati seneviyesine yakın bir sürat ile ve haşmeti rububiyetiyle bir ihtimale göre Şems-i Şumuz tarafına bir hareket vermiş ve donanma elektrik lambaları gibi yıldızları saltanatı rububiyetine nurani şahitler yapmış. Onunla saltanatı rububiyetini ve azameti kudretini göstermiş bir Zat-ı Zülcelal'in kemal-i hikmetinden ve azameti kudretinden ve saltanatı rububiyetinden uzak değildir ki Cehennemi Kübra'yı elektrik lambalarının fabrikasının kazanı hükmüne getirip
ahirete bakan semanın yıldızlarını onunla işgal etsin. Hararet ve kuvveti versin. Hem tercüme hem izahlamız inşallah. Demek evet MYK gerekimize. Evet her bir Kadir Zülcelal ve emri kun feyekunga malik. Yani şunda bir Allah ki o Kadir Zülcelal'dır. Mana şu her bir sıfat mühim. Mevzu bilen alakası var. Mesela müellif öz kitaplarida Allah Taala'nın bir ismini zikr qilyapsa, o ism albatta mana shu mavzu bilan nihoyatda o'zi bog'liq bo'ladi. U aniq, mutlaqo bog'liq bo'ladi. Shuning uchun har ism muhim. Ismning ma'nosi mavzuni yaratadi. Mavzu bilan aloqador va mavzuning ba'zi bir sirlarini, ma'nolarini ochadi. Masalan, Qadir Zuljalal deyish bejiz emas. Masalan, 99 ismning ichida aynan Qadir ismini aytdi va Jalalni aytdi. Nega? Chunki bir jahannamni bir joyga olib joylashtirish, unga so'zni tinglattirish uchun qudrat sohibi bo'lish kerak. Ya'ni buyuk jahannamga amr berish, uni shakllantirish, unga harakat berish, bir joyga joylash deb amr berish uchun qudratga ega bo'lish kerak. Undan keyin Jalal sifati ham bejiz emas. Nega? Chunki Jalal bu haybatni, hashmatni, buyuklikni bildiradigan sifatdir. Albattaki jahannam Allohning jaloli ko'rinadigan joydir. Allohning jaloli tajalli etadigan joydir. Shuning uchun bir Qadir Zuljalal, jalol egasi bo'lgan qudratli zot va ayni paytda kun fayakun degan amrga ega. Kun fayakun hammamiz bilamiz. Bo'l desa bo'ladi, darhol bo'ladi. Hamon bo'ladi, ya'ni vaqt talab qilmaydi. Bu fa harfi, fasi hech qanday vaqt, bir zumra, bir on ham o'tmasdan bo'ldi deyish bilan hamon bo'ladi degan ma'no bildiradi. Ana shunday birgina bo'l deyish bilan bo'ladigan amriga ega bo'lgan Alloh bir hakim zul kamol, ayni paytda hikmatli bo'lgan, hakim bo'lgan va kamol sohibi bo'lgan Alloh. Allohning sifatlayapti, bari Allohning sifatlari. Hakim bu har narsada hikmati bor. Demakki, jahannamning ikkiga bo'linishi, ikki qism bo'lishi, u birov katta, birov kichik bo'lishi, kichkinasini kuray zaminning ichiga joylashtirishi, buyugini kelajakda hashr maydonining ostiga qo'yib qo'yishi va shunga o'xshagan har bir ish, har bir fe'lda hikmat bor ekanligiga ishorat qilyapti. Bir hakim bo'lgan zotning hech bir ishi hikmatsiz emas, ma'nosiz emas, maqsadsiz emas ekanligini ko'rsatyapti. Ana shunday hamma narsani hikmat bilan qiladigan Alloh taolo va ayni paytda zul kamol, hech bir ishida nuqson yo'q, kamchilik yo'q, ayb yo'q bo'lgan bir zotdir. Shuning uchun qaysi ish bo'lsin, unga aql egalari, hech bir aql egasi unga e'tiroz bildiradigan joyi yo'q uni. Nega bunaqa deganda faqatgina balkim hikmatni so'rash ma'nosida aytilishi mumkin. Lekin ayb topishning hech iloji yo'q. Ya'ni ayb yo'q unda. Kamchilik yo'q. Nuqson yo'q. Har bir ish joy-joyida, o'rni-o'rnida, har bir ish hikmatli. Ana shunday zot, buyuk zot ko'zimizning o'ngida kamoli hikmatini va intizomi bilan qamarni yerga bog'lab qo'ygan. Mana shunday sifatlarga ega. Qudrat egasi, jalol egasi, kun fayakun degan amrga ega bo'lgan Alloh ayni paytda ham hakimdir, ham zul kamoldir. Ana shunday Alloh taolo nihoyatda ko'z o'ngimizda nihoyatda hikmat bilan va nihoyatda intizom bilan oyni yerimizga bog'lab qo'ygan. Uni ko'ryapmiz. Demak, oyning yer atrofida harakat qilishida hikmat, maqsad, g'oya bor ekanligini ko'rsatyapti. Ayni paytda u narsani bog'lab qo'yish uchun qudrat kerak. Bir oyni yerga bog'liq qilib qo'yish ham qudrat kerak,
Ham Allohning jaloli ko'rinyapti. Nega? Chunki bahaybat yerning atrofida bahaybat oy aylanadi. Aslida oy ham kichkinagina bir sayyoradir aslida. Allohning haybati, hashmati, buyukligi ko'rinadi. Ham bu degan paytda bo'lish kerak. Ana shunday oy unga amriga itoat qiladigan bir maxluqdir. Ham unda bir hikmat bordir. Oyning yer atrofida aylanishida ham unda nuqson yo'qdir. Allohning qilgan ishida. Har bir sifati mana jumlalarning ma'nosini ochadi. Davom ettiramiz. Azamati, qudrat va intizom ila nihoyatda qudratining buyukligi va intizomning buyukligi bilan yerni, arzni quyoshga bog'lab qo'ygan. Endi xuddi shu qoida bo'yicha shu dastur bilan yerni quyosh atrofida aylantirib qo'ygan. Va güneşi sayyorati ila aynı dastur bilan, aynı prinsip bilan, qonun qoida bilan quyoshni o'zining atrofidagi sayyoralar bilan, planetalar bilan birgalikda quyosh sistemasini birgalikda yerning tezligiga yaqin, ya'ni bir yerning quyosh atrofidagi, ya'ni 1 yillik masofani bosib o'tish uchun kerak bo'lgan tezlikka yaqin bir sur'at bilan, ya'ni tezlik bilan va hashmati rububiyati bilan, o'zining rububiyat hashmati bilan Allohning bir sifati bor rububiyati. Ya'ni boshqaruvchiligi, har narsani idora qilish. Ana shuni hashmati bilan bir ehtimolga ko'ra quyoshlarning quyoshi tarafiga, mana shu shamsi shumus degani quyoshlarning quyoshi degan ma'noni bildiradi. Manbalarda shamsi shumusni quyoshlarning atasi yoki eng kattasi deb izoh beradi. Ya'ni quyoshdan eng kattasi ekanmish. Ya'ni eng buyuk quyosh. Bütün quyoshlardan ham katta, ya'ni quyoshlarning quyoshi. Ana shu tomonga qarab bir harakat bergan. Bu harakatni bergan kim? Haligi Qadir Zuljalal, kun fayakun amriga ega bo'lgan Malik va Hakimi Zulkamal. Mana aytdi, ana shunday sifatga ega bo'lgan Alloh taolo mana shu quyosh va uning sayyoralari hammasini birgalikda yerning tezligiga, quyosh atrofidagi tezligiga yaqin bir tezlik bilan bütün ana shu quyosh sistemasi quyoshlarning quyoshi degan tomonga qarab harakat qilyapti. Bu harakatga keltirgan Alloh taolodir. Bu bir ehtimolga ko'ra. Yani variantlar ko'p. Astronomiya fanida muallif mana shu versiyani aytibdi, mana shu variantni aytibdi. Bir ehtimol mana shudir deyapti. Balkim hikmatga eng yaqini ham shudir. Balkim ma'no jihatidan, maqsad jihatidan balkim o'sha ehtimol balkim kuchliroq, quvvatliroq bo'lganligi uchun bizga zikr qilgan bo'lishi mumkin muallif. Bir harakat vermiş ve donanma elektrik lambalar gibi. Mana shu o'zimizning ko'chalarni yoritadigan lampa, projektorlar bormi? Yo'lni yoritib turadigan. Ana shular kabi. Har bir yulduz osmondagi bir projektor lampasi kabi. Ana shu yulduzlarni o'zining saltanat rububiyatiga, ya'ni Allohning saltanatining bir lampalar qilib qo'ygan. Rububiyat saltanatining nuroniy shohidlari qilib qo'ygan. Shahid degan guvoh degan ma'noda. Shahid. Har bir yulduz bir lampa kabidir. Allohning rububiyat saltanatining podshohligining nuroniy guvohlaridir. Allohning hashmatini, rububiyatini, kamolini, hikmatini ko'rsatib turadi. Ana shunday nuroniy bir guvohlardir. Onunla saltanat rububiyetini ve azameti kudretini göstermiş. Bir Zat-ı Zülcelal'in kemali hikmetini, demek ki ana shular bilan o'zining rububiyat saltanati ve kudretinin büyüklüğünü ko'rsatgan bir Zat-ı Zülcelal'ning kamoli hikmetidan, demek ki ana shunday büyük bo'lgan zatning kamoli hikmetidan, hikmetining kamolligidan ve kudretining azamatidan ve rububiyetining saltanatidan uzoq emasdir ki, ya'ni Cehennemi kubroni elektrik lampalari bayağı yulduzlar nazarda tutyapti. Ning
fabrikasining qazoni hukmini keltirib. Demakki, Alloh mana shunday buyuk saltanatga ega bo'lgan Allohning hikmatining hikmatidan, qudratidan va rububiyatidan uzoq emas deyapti. Yani juda munosib bir ish. Qaysi ish? Ehtimolki mana shu jahannam, buyuk jahannam osmondagi butun yulduzlarga, ya'ni quyoshga birodar bo'lgan yulduzlarga issiqlik bersin deyapti. Ular hammasining fabrikasining qazoni deyapti. Masalan, hammamizga ma'lum yulduzlar, bizga bir chiroqqa o'xshab ko'ringan yulduzlar aslida lava qaynab yotgan, erib yotgan bir issiq, bir samoviy bir jismlardir, kuralar. Ustida doimo suyuq bir olov bor, qaynab yotgan bir suyuqlik bor. Harorati baland bo'lgan. Ana shunday bir qozonga aylantirib, jahannam shularning qozoni ekanmish. Jahannami kubra ana shu elektrik lampalarning fabrikasining qozonini hukmini keltirib, oxiratga bakan semani, oxiratga qaragan osmonning yulduzlarini, oxiratga qaragan osmonning yulduzlarini onunla ishg'ol etsin, bilan yaqqan bo'lsin deyapti. Demakki, mana shulardan uzoq emas. Allohning hikmatidan, qudratidan va rububiyatidan bu juda uzoq emas deyapti. Nihoyatda mumkin bo'lgan narsa. Yani jahannam yulduzlarning anaqa generatori. Hozir zamonda aytadigan bo'lsak, yani quvvat beradigan, shularni ta'minlaydigan, issiqlik bilan ta'minlaydigan bir generator. Yani fabrika qozoni deyapman shu. Fabrika degan ishlab chiqaradigan joy, qozoni degan ana shu yerda qaynaydi masalan. Ichida hosil bo'ladi. Harorat ve quvvat versin. Demakki, harorat bilan quvvat yulduzlardagi mana shu qaynab turgan issiq haroratiga ega bo'lgan yulduzlarning harorati bilan quvvati qayoqdan kelyapti deyapti? Jahannam kubrodan kelyapti. Buyuk jahannamdan kelyapti. Demak, hozirgi osmonda butun yulduzlardagi harorat va quvvatlar ana shudan kelyapgan bo'lishi juda mumkin deyapti. Nihoyatda mumkin. Chunki hikmat nuqtai nazaridan, Allohning qudrati nuqtai nazaridan va Allohning rububiyati nuqtai nazaridan nihoyatda mumkin bo'lgan narsa. Ya'ni alemi nur olan cennetten yıldızlara nur verip cehennemden nar ve hararet göndersin. Yani müellif aytmoqchi bo'lyaptiki, o'zini aytmoqchi bo'lganini yana ham izoh qilyapti. Ya'ni deyapti, o'zini aytmoqchi bo'lgan so'zini izoh qilyapti. Nur olami bo'lgan jannatdan yulduzlarga nur berib. Demak ki jannatdan yulduzlarga nur beradi. Yulduzlardan tarqayotgan nur bu jannatdan kelgan nurdir. Jannat yulduzlarga beradi va yulduzlardan aks etib bizlarga keladi. Jahannamdan olov bilan nar, o't bilan, otash bilan harorat yuborsin. Demak, yulduz hammamizga ma'lum ikki narsadan iborat. Bayağı harorat ve nur. Ateşte şu ikki narsa bo'ladi. Olovda ham harorat bo'ladi, ham nur bo'ladi. Ikki narsani tarqatadi. Demak, harorat bilan quvvat jahannamdan kelyapti yulduzlarga, nur esa jannatdan kelyapti. Bu Allohning hikmatidan, qudratidan va rububiyatidan uzoq emas. Hem bir Fatır Hakimki, hem u Allah shunday bir Fatır Hakimki, Fatır Allohning bir sifati. Fitrat beruvchi, fitrat bilan yaratuvchi degan bir xususiyat bilan, bir xossa bilan yaratadigan zot. Va Hakim, har bir narsani hikmat bilan yaratuvchi bir zotdirki, dağ gibi koca bir ağacı tırnak gibi bir çekirdekte saklar. Demek ki mana shu Fatır Hakim tağdek büyük bir daraxtni tırnak kabi bir donda saqlaydi. Yani shuni ichiga yashirib qo'yadi. Donday, tirnoqday bo'lgan bir donning ichiga bir daraxtni sig'dirib qo'yadi.
Albatta, o zot, albattaki mana shunday narsani qilgan zot Fotir Hakim, o zot Zuljalolning qudrat va hikmatidan uzoq değildir ki, albattaki bir tirnoqday bo'lgan urug'ning ichiga daraxtni sig'dirib qo'ygan Allohning hikmati va qudratidan uzoq emasdirki, küre arzın kalbindeki cehennemi sonra çekirdeğinde cehennemi kübrayı saklasın. Elbette ki küre arzning, zeminimizning qalbidagi kichkina cehennem donida büyük cehennemni saqlab qo'ygan bo'lsin yoki yashirib qo'ygan, sig'dirib qo'ygan bo'lsin. Ya'ni u hech Allohning qudrati uchun hech narsa emas. Hikmati, hattoki hikmat nuqtai nazaridan qarasak ham juda munosib. Rububiyat nuqtai nazaridan qarasam juda munosib. Qudrat nuqtai nazaridan qarasam nihoyatda Allohning qudratiga oson narsa. Kichkinagina narsaga buyuk narsa sig'dirolmasa sig'dirib qo'yadi. Bunga eng go'zal misol mana shu bir donning ichiga buyuk daraxtni sig'dirib qo'yish. Masalan, tut daraxtini, tutning urug'ini hammamiz ko'rganmiz, donini ko'rganmiz. Ana shu tut urug'ining ichiga bahaybat tut daraxtini sig'dirib qo'yadi. Yoki anjirni oladigan bo'lsak, anjirning donini, urug'ini ko'rganmiz, kichkina bo'ladi masalan. Ana shuncha nihoyatda katta bo'lgan anjir daraxtini sig'dirib qo'yish Allohning qudratiga hech ham qiyin bo'lmagani kabi, albattaki yer zaminning qarnidagi yadroga jahannami kubrani sig'dirib qo'yish Allohning qudrati uchun hech narsa emas. Davom ettiramiz. Elhasıl, shuni bugun bitirib tashlagim kelyapti, bo'lmasam qolib ketaveradi. Elhasıl, cennet ve cehennem şecere-i hilkattan ebed tarafına uzanıp eğilerek giden bir dalın iki meyvesidir. Cennetle cehennem yaratılış daraxtining ebed tomoniga uzayib, cho'zilib, egilib ketayotgan bir shoxning ikki mevasidir. Endi bu yerda tamsil uslubini qo'llanyapti, ham majaz uslubini qo'llanyapti muallif. Koinotni, ya'ni xilqat yaratilgan narsalarni, koinotda butun yaratilgan narsalarni, ya'ni yaratilgan narsalarning majmuasini hammasini qo'shib bir daraxtga o'xshatyapti. Shuning uchun shejere-i xilqat deyapti, yaratilish daraxti deb shuni deyapti. Ya'ni butun mahluqotni umuman bir shakllantiradigan bo'lsa, ko'z o'ngimizga keltiradigan buyuk bir daraxtga o'xshaydi. O'sib, o'nib, shox yayayotgan bir kichkina urug'dan paydo bo'lgan bir daraxtga o'xshaydi. Tamsil bilan, misol bilan qaraydigan bo'lsak, majoziy nuqtai nazardan. Endi deyaptiki, shu jannat bilan jahannam ana shu yaratilish daraxtining abad tomoniga qarab ketayotgan, o'sib, bir shoxi egilib, biroq ketayotgan shoxning ikki mevasidir deyapti. Jannat bilan jahannam xilqat daraxtining ikki mevasidir. Eng oxirida hosil bo'ladigan jannat bilan jahannamdir. Meyvenin yeri ise, meyvenin joyi ise, o'rni ise dalın muntahasındadır. Meyvenin o'rni qanday bo'ladi? Odatda shoxning oxirida bo'ladi. Uchida bo'ladi. Shoxning uchida bo'ladi. Mevalar uchida solinadi. Daraxtning gavdasida solmaydi. Gavdasida meva solmaydi. Shoxning uchilarida solinadi mevalar. Hem şu silsile-i kainatın iki neticesidir. Hem mana şu cennet bilan cehennem ne aytyaptiki, mana şu kainat silsilesi. Kainat silsilesinin iki neticesidir. Yani ulan kelib, ikkining eng oxirida bu silsile ya cehennem ya cennet bo'lib, ular ikkovida to'xtaydi bu silsile. Neticelerin mahalleri silsilenin iki tarafındadır. Elbette ki neticelerinin o'rni silsilenin ikki tomonidadir. Suflisi saqili aşağı tarafında. Pes bo'lgani, og'ir bo'lgani past tomonida bo'ladi. Nuranisi, olvisi yuqori tarafındadır. Nurani bo'lgani, oli bo'lgani yuqori tomondadir. Hem şu seyli şunatın ve mahsulatı maneviyeyi arziyenin iki mahzenidir. Aynı paytda bu ikki narsa,
jannatdan jahannam. Ham mana shu shuunat degan bo'yabgan narsalar, holat vaziyatlarning sayli oqishi, jarayoni. Mana shuning va uning yerning ma'naviy mahsulotining, yer sharimizning mana shu o'zining hayoti davomida, kuray zaminimizning o'zining hayoti davomida hosil bo'lgan ma'naviy mahsulotlar bor. Ana shu mahsulotning ikki maxzanidir. Ya'ni kelib yig'iladigan joy. Mahsulotlarning yig'iladigan joyi. Sklad deymiz, sklad. Jannatdan jahannam mana shu ma'naviy mahsulotlarning va bo'lgan holat vaziyatlarning jarayonining ikki maxzanidir. Maxzanning makoni esa mahsulotın nev'ine göre fenası altında, iyisi üstündedir. Yani maxzanning makoni esa mahsulotning turiga ko'ra bo'ladi deyapti. Yomoni past tomonda bo'ladi, ostida bo'ladi, yaxshilari esa ustida bo'ladi. O'zimizda ham odatda ham hayotda, urf-odatda ham shunday. Masalan, uyimizga bir narsa saqlaydigan bo'lsak, oliy, qimmatbaho, kerak bo'lgan, qadrli bo'lgan narsalarni yuqori qo'yamiz, balandchaga qo'yamiz. Keraksiz, kerak emas narsa, yomon narsalar bo'lsa, past tomonga qo'yamiz. Oyoq ostiga qo'yib qo'yamiz masalan. Hem ebede karşı cereyan eden o dalgalanan to'lqinlangan durust. Hem ebedga qarshi jarayon qiladigan. Qarshi deyapman, tomon degan ma'noda deyapti. Qarshi degan ebed tomon. Ebedga qarab oqib borayotgan va to'lqinlanib mavjudati sayyalaning ikki havzidir. Oquvchan bo'lgan mavjudotning ikki havzidir. Havz degan basseyn, havz. O'zimiz biladigan havz. Demakki, bu mana shu butun mavjudotni bir suvning oqimiga o'xshatadigan bo'lsak, albatta suv borib bir joyga yig'iladi. Shuni ikki havzidir deyapti. Jannat bilan jahannam. Havzın yeri, elbette ki havzning yeri, joyi esa seylin durduğu ve tecemmü ettiği yerdedir. Har qanday oqimning to'xtaydigan joyi, suvning oqimi to'xtaydigan joyi, bu to'xtagan joydir va yig'ilgan joydadir deyapti. Ya'ni habisatı ve muzahrafatı esfelde, tayyibati ve safiyatı aladadır. Yani yamanları ve muzahrafat asli chiqindi. Musir degan ma'noda. Muzahrafat degan asli chiqindilar. Ana shu chiqindi yamanlari, chiqindi bo'lganlari, keraksiz bo'lgan moddalar deb aytdik. Ular hammasi pastda bo'ladi. Yaxshilari, sof, pok bo'lganlari a'lodadir, ustidadir. Hem lütf ve qahrın bu Allah'ın ikki yani sifatidan chiqadigan ism. Lütf, Allah'ın lütfü ve qahrının rahmet ve azametining ikki tajalligohidir. Mana bayam oldin ham aytdik. Jannat Allah'ın lütfü tajalli etadigan joy, ko'rinadigan joy. Jahannam esa Allah'ın qahri ko'rinadigan joydir. Ve aynı paytda jannatda Allah'ın rahmeti ko'rinadi, jahannamda esa Allah'ın buyukluğu ko'rinadi, haybati, g'azabi ko'rinadigan joydir. Ana shunday ikki tajalligohdir. Allah'ın ismlari tajalli etadigan joydir. Mana shu ikki joy. Tajalligohning yeri esa, tajalligohning o'rni esa, joyi esa her yerde olabilir. Albatta ki har qanday joyda bo'lishi mumkin. Alloh taolo o'z ismlarini qayerda tajalli ettiraman desa, şu yerda tecelli ettiradi. Rahman-ı Zülcemal ve Kahhar-ı Zülcelal nerede isterse tecelligahı açar deydi. Yani, Cemal egasi bo'lgan Rahman ve Jalal egasi bo'lgan Qahhar qayerda istese tecelligahını şu yerda ochadi deyapti.
xuddi anaqa o'xshatyapti. Bir yig'ilib turadigan narsalar bo'ladi, ana shunga o'xshatyapti. Ismini ko'rsataman desa, tajalli ham bor. Bu jannat bilan jahannam ana shu yerga borib joylashadi ekan. Ammo jannat va jahannamning vujudlari esa endi ularning mavjudligi haqida keladigan bo'lsak, xo'p, jannat bilan jahannamning bormi yo'qmi degan masalasiga keladigan bo'lsak, deyapti. Esa 10 ve 20, 28 ve 29 so'zlarda g'oyat qat'iy bir suratda isbot edilmiştir deyapti. Yani jannatning va jahannamning mavjudligi, borligi haqida, yani ularning shak shubhasiz borligi haqida 10, 28 ve 29 so'zlarda, mana shu mavzularda g'oyat aniq, qat'iy bir suratda isbot qilingandir. Şurada yalnız bu kadar deriz ki, lekin mana shu yerda faqat mana shu narsani aytamizki, meyvenin vücudu dal kadar ve neticenin silsile kadar ve mahzenin mahsulatı kadar ve havuzun ırmak kadar ve tecelligahın rahmet ve kahrın vücutları kadar qat'iy ve yaqindir. Sheda endi qisqacha aytaman deyapti, mavjud vujudi haqida deyapti. Yani jannat bilan jahannamning borligiga dalil sifatida qisqacha aytaman deyapti. Mevaning mavjudligi uning shoxchalik aniqdir deyapti. Agar bir daraxtning shoxi bo'lsa, albattaki u shoxining bir mevasi bo'ladi. Mayli u meva yeyilsin, yeyilmasin muhim emas. Lekin undan chiqadigan bir hosil bo'ladi, bir dam bo'ladi. Yani gül shaklida bo'lishi mumkin u meva. Don shaklida bo'lishi mumkin. Yani u biz meva degan faqatgina yeyiladigan narsa emas. Daraxtning solgan narsasi aslida, natijasi. Shuning uchun meva degan paytda faqat aqlimizga yeyiladigan narsa kelmasligi kerak. Daraxtning hosil qiladigan narsasi meva deb nomlanadi. Shuncha debdiki, daraxtning mevasining borligi daraxtning shoxining borligichalik deyapti. Ya'ni bir daraxtning shoxi bo'lsa, albatta uni meva beradi. O'ziga xos, o'ziga loyiq, o'ziga munosib mevasi bordir. Va natijaning borligi silsilachalik aniqdir deyapti. Bir joyda silsila bo'lsa, albatta uni bir natijasi bo'ladi. Bir joyda to'xtaydi, uziladi u silsila. Ve mahzan, sklad. Skladning mahzanning borligi mahsulotchalik naqdidir. Mahsulot bir joyda mahsulot bo'lsa, albatta uning bir mahzani bordir. Boya aytdiki, jannat bilan jahannam har qaysi bir mahzandir dedi. O'ziga xos mahsulot yig'iladigan joydir. Va havuzning borligi irmoqning mavjudligi chalikdir. Bir joyda irmoq bo'lsa, u irmoq albattaki bir joyga borib quyiladi. Bir joyga borib to'xtaydi. U havuz bo'ladi. Demak, bu boya aytdiki, jannat bilan jahannam bir havuzdir dedi. Ya'ni havuzning borligi irmoqchalik naqdidir deyapti. Irmoq bo'lsa, demak havuz ham bo'ladi. Ve tecelligohin rahmet ve qahri vücutları. Demek tecelligoh esa tecelligohning mavjudligi, borligi rahmat va qahrning mavjudligichalik naqdidir, qat'iy. Ya'ni shubhasiz degan ma'no biladi. Qat'iy degan shak shubhasiz degan ma'no biladi. Va yaqin degan ham shundaydir. Hech qanday shak shubhasiz degan ma'no biladi. Ana shunchalik aniqdir tecelligohning mavjudligi. Endi rahmat bilan qahrning borligini qayerdan bilamiz? Mana shu dunyoda o'zimiz hayotimizda ko'ramiz. Har bir inson o'zining hayotida qancha marta Allohning rahmatiga duch kelgan, qancha marta Allohning qahrini ko'rgan. Bu dunyoda bir qahr bo'lsa, bu dunyoda rahmat bo'lsa, albattaki bularning nihoyatda buyuk shaklida to'lig'i bilan tajalli etadigan bir joy bo'ladiki, u tajalligohlardir. Rahmatga xos bo'lgan, rahmat to'liq bilan tajalli etadigan joy bu jannatdir. Qahr haqiqiy ma'noda tajalli etadigan joy bu jahannamdir.
Bu dunyodagi qahr va rahmatlar esa nisbiydir, juz'iydir, kichkinadir, cheklangan, yerimizning qobiliyati, iste'dodiga ko'radir. Va bu imtihonga yarasha kichkina rahmatlar, qahrlar bu dunyoda ko'rinadi. Lekin haqiqiy shaklda eng azamatli, eng buyuk shaklda rahmat faqat jannatda bo'ladi. Jannatda tajalli etadi. Qahram esa haqiqiy ma'noda buyuk bir shaklda, azamatli bir shaklda faqat jahannamda tajalli etadi. Bitti mavzumiz. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa akhiru da'wana wa da'wahum anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum.